Bismillah. Лайк, подписка bosasizlar. Yana kravatlarimiz chiqib qoldi. Mana bunaqasiga 90, mana bunaqasiga 210 bo'ladi. Mana buni balandligi 40 bo'ladi. Bular mexanizm. Hani 650 milli, 600 milli, 595 milli anaqalar bilan solishtirmaysizlar. Bular mexanizm bo'ladi. Shu mexanizmni so'rasanglar, ularda ham oshib ketadi narxi. Keyin poroloni yuqa bo'ladi. Bu poroloni qalin, keyin tikilgan choklari. Bu matras, pa matras deydi, matrasga o'xshab tikilgan. Matras shart emas, hozir hamma shunaqasini olyapti. Narxini sizlarga 800 ming so'mdan qilib beramiz. Yana bir marta eslatib qo'yaman. Mana bunaqasiga 90, mana bunaqasiga 210, mana bunaqasiga 40 balandligi. 800 ming so'mdan qilib beramiz. Instagram подписка bo'lganlar uchun bu narx. Ranglarini aytasizlar, tayyorlab ham beraveramiz. Bu ham xuddi shunaqa. Bu ham xuddi shunaqa. Boshqacha ranglar kerak bo'lsa aytasizlar, ranglarini yo mana bularni o'zgartirib beraveramiz. Так, bunimiz 1,5 million so'm, 1,20 ga 210 bo'ladi. Hammasi sandiqli bo'ladi bizanikini, hammasi sandiqli. Buniki ham qalinroq, lekin bu pa matras tikilmagan. 1,5 million qilib beramiz. Bu полтора deyiladi, 1,5 talik. Подписка, лайк, подписка bosasizlar, заказ qilaverasizlar.